Assalomu alaykum. Homiladorlikda striyalar, ya'ni qorindagi teri yorilishlari ko'pchilikda uchraydi. Bunga teri yupqalashib, unga bo'lgan bosim ortishi natijasida epidermis qavati yorilishi sabab bo'ladi. Yoriqlar o'rnini biriktiruvchi to'qima egallaydi. Vaqt o'tishi bilan yoriqlar rangi oqaradi, lekin u butunlay yo'qolib ketmaydi. Ushbu holat nega hamma homiladorda yuzaga kelmaydi? Bir o'ylab ko'rganmisiz? Axir hammada ham homiladorlik nisbatan bir xilda bo'ladi-ku. Bunga sabab bir qancha xavf omillari borligidir. Ya'ni shunday xavf omiliga ega ayollarda striyalar uchrash ehtimoli yuqori bo'ladi. Bu birinchidan irsiyat. Agar onangizda qorinda yoriqlar bo'lgan bo'lsa, sizda ham bo'lish ehtimoli yuqori. Shu sababli homiladorlikning boshidanoq bunga qarshi kurashing. Keyingi xavf omillaridan jismoniy faollikning kamligi. Kam harakatlilik teri osti yog' qavati rivojlanishiga, bu esa teri yorilganda biriktiruvchi to'qima tez va ko'p o'sishiga sabab bo'ladi. Keyinchalik sizda homiladorlik yuzaga kelganda striyalar uchrash ehtimoli yuqori bo'ladi. Tana vaznining tez oshishi. Bunday oshish terining bir tekisda cho'zilmasligiga olib keladi va natijada oson yoriladigan bo'lib qoladi. Endokrin tizim kasalliklari. Agar bo'lajak ona qandli diabet bilan og'risa, bu teri elastiklik yo'qligi uchun yetarlicha asos bo'la oladi. Aslida striyalar sog'liq uchun zararli bo'lmasdan kosmetik jihatdan xunuk xolosdir. Shuning uchun ortiqcha qayg'urish shart emas. Shunday bo'lsa-da, bu holatni oldini olish uchun bir qancha tavsiyalar berib o'tamiz. Bu birinchidan sog'lom ovqatlanish. Organizmda kollagen va elastinlar balansini oqsillar saqlaydi. Agar bo'lajak ona vegetarian bo'lsa, striyalarni kafolatlangan desak ham bo'laveradi. Chunki oqsillarning asosiy manbai bu go'shtdir. Teri elastikligini yo'qotmaslik uchun yetarlicha suv ichish kerak. Ikkinchidan jismoniy faollik. Mushaklar qancha chiniqqan bo'lsa, teriga kuch shunchalik kam tushadi. Bu esa uni yorilishdan saqlaydi. Uchinchi tavsiyamiz esa massaj va kontrastli dush hisoblanadi. Bunday amaliyotlar terining tonusini oshirib, yorilish ehtimolligini kamaytiradi. Va 4-chi tavsiya maxsus kiyim va bandajlar hisoblanadi. Bunday maxsus kiyim va bandajlar haqida alohida video joylashtiriladi. Kanalga obuna bo'lsangiz, bunday ma'lumotlarni o'tkazib yubormaysiz. Shuningdek, qo'ng'iroqcha tugmachasini ham bosib qo'ysangiz, ushbu ma'lumotdan birinchilardan bo'lib ogoh bo'lasiz. Yana qanday mavzularda fikr yuritishimizni istasangiz, bu haqda sharhlarda ma'lum qiling. Omon bo'ling.